Hammaga salom qizlar. Bugun sizlar bilan Pinterestdan olingan makiyajlarni takrorlaymiz. 3-qismini olamiz. Birinchi va ikkinchi qismlari profilimda kirib ko'rsangiz bo'ladi va обязательно videoni boshlashdan oldin menga obuna bo'lib qo'yinglar, chunki meni 75% oshiq odam obuna bo'lmasdan kuzatyapti. Shuning uchun обязательно birinchi bo'lib obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yishim esingizdan chiqmasin. Unda videomizni boshladik. O'tgan videoda men sizlarga videoni oxirida 3 ta makiyaj qoldirgan edim. Mana 3 ta makiyaj qoldirgan edim va ko'pchilik ikkini qiling deb yozishibdi. O'shaning uchun bugun sizlar bilan o'sha ikkinchi rasmdagi makiyajni takrorlaymiz. Ko'pchilik endi ikkini degandan keyin ularni qilishga majburman. Bir bilan uchayotganlar ham bor. Undan ko'proq odamlar ikkini degani uchun men sizlar bilan bugun ikkinchi makiyajni qaytarib ko'raman va albatta bu videoni oxirida ham sizlarga 3 ta makiyaj qoldiraman va sizlar bittasini tanlab ketasizlar. Shuning uchun обязательно videoni oxirigacha ko'ringlar va makiyajni ham 1-10gacha baholab ketasizlar. Birinchi bo'lib turib qizlar, albatta yuzimga ton qilib olishim kerak. O'shaning uchun ham birinchi yuzimni namlab olaman. Qizlar, sizlar agar meni kanalimga yangi bo'lsanglar, обязательно meni kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar, chunki avgust oxirigacha ham 5 mingta bo'ladigan bo'lsak, ukam menga lampa beradi va bizning videolarimiz yana ham kачественныйroq chiqishiga yordam beradi. Men bilan zerikmaysizlar, shuning uchun obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin. O'tgan videomda o'shaga ketishga sumka yig'amiz deb video qo'ydim. O'sha videoda ko'pchilik aytishibdi, makiyajingiz boshqacha chiqibdi, makiyajingiz chiroyli chiqibdi deyishibdi. Makiyajingiz o'zini ham alohida video qilib qo'ying deganlar uchun men ya'ni kundalik makiyajimni ham sizlarga bir kun bugunmi yoki ertagami qo'yib beraman, xudo xolasa. Ya'ni kundalik har doim qilib yuradigan makiyajimni sizlarga ko'rsatib video olmoqchiman. Ya'ni tiniqroq kamerada-da, oldin o'zimning telefonimdagi, ya'ni o'zimning kameramda ko'p qo'yganman sizlarga bu videolarni, lekin unda uncha ko'rinmagani sababli bu safar yaxshi kamerada chiroyli qilib sizlarga o'rgatib qilib beraman. Endi o'zimcha aqllilik qilmayman, просто bilganim uchun o'rgataman deyapman. Kanalga suramiz. Kanalga sura olamiz. Tonjikumni ham qo'llab kelganman bugun videodan oldin. Qizlar, biz уже 3 mingta bo'ldik. Sizlarga video qo'yganimdan keyin уже 3 mingta bo'ldik. Hammalarga kattakon rahmat. 3 mingta bo'lganimizni nishonlab, ertadan keyin men video olaman, xudo xolasa. Buni ham kutinglar. Xullas qizlar, mikrofonim o'chib qolgan ekan. Men bilmay qolman. Hozir yuzimga tonalka surib, pudra ham surib oldim. Ko'rayotganinglardek pudra ham surib olganman. Sizlarga gapirayotgandim. Короче, qizlar menga yozishadi. Oldin menga yoqmagansiz, umuman sizni videolaringiz yoqmagan, lekin keyinchalik ko'rib, sizni videolaringizni yoqtirib qoldim deyishadi. Mana shu gaplar menga g'alati tuyuladi, chunki nimaga men masalan kimnidir yoqtirmasam, keyinchalik ham umuman yoqtirmayman masalan-da, lekin shunaqa deb yozishganida sal g'alatiroq bo'lib qolaman. Nimaga? Chunki oldin meni podpischiklarim kam edi va hamma o'ylashardi, что bloger yasab olgan, hech kim bo'lmaydi hali deyishadi. Masalan, deyishadi, ichlari mumkin shunaqada. Ham auditoriyam sekinchalik kattalashyapti. Ya'ni ko'proq qizlar meni yaxshi ko'rishadi, hozir kommentariyallarimga ham yaxshi ko'rib yozishadi. O'shandan keyin может ular ham meni yoqtirib qolishgan bo'lishi mumkin. Balkim shu narsa deb o'ylayman. Vot qizlar, yuzimga ton qilib oldim, pudra ham surib oldim. Endi bo'lsa ko'zimni bo'yashga o'taman. Ko'zimni bittasini bo'yayman, bittasini bo'yamayman, chunki shart emas ko'zimdan ikkinchisini bo'yash. Hozir baribir o'chirib tashlaman. Shuning uchun hozir bitta ko'zimni bo'yab olishim kerak. Ko'zimni bo'lsa bugun mana shu va mana shu paletkalarda bo'yayman, chunki bu rasmda ko'proq jigarrang rangdagi anaqalar ko'proq ishlatilgan, ranglar ishlatilgan, tenli. Shuning uchun mana shu paletkalardan ishlatmoqchiman. Birinchi bo'lib turib ko'zimizni oynaga qarab bo'yashimiz kerak. O'shaning oynasidan foydalanaman. Yozib qoldiringlar, mana qaysi turdagi videolarim sizga ko'proq yoqadi. Masalan, mana shu Pinterestdan olingan rasmlarni takrorlaymiz, ya'ni makiyajlarni takrorlaymiz degan videolarimmi yoki уборка videolarimmi yoki get ready videolarimmi. Xullas, qanaqa videolarim sizga ko'proq yoqadi? Men o'sha videolarni ko'paytirishga harakat qilaman agar. Hozirgi kunda bilaman, ko'pchilik back to school kutyapti. Xudo xolasa bo'ladi back to school, lekin undan tashqarida, masalan, back to school bir marta bo'ladigan narsa-da, masalan, baribir olinadi. Kontentlar qilganimda, kontentlarimni qaysilari sizlarga ko'proq yoqadi? Shuni so'rayapman. O'zimni tepasini birinchi jigarrang qilaman, keyin o'rtasini oq qilamiz. U rasmda ham shunaqa edi adashmasam. Yangi kistочкalar olishim kerak qizlar va pishi. Vot qizlar, ko'zimni tepasini jigarrangga bo'yab oldim. Endi bo'lsa, men bu o'rtasini qovog'imni oqqa bo'yab olaman. Чтобы sal ajralib, ko'zim kattaroq ko'rinishi uchun menimcha shunaqa qilinadi. Konsiler bilan bo'yab olamiz. Bitta kistочка kerak bizga. Mana men kistочкamda qilaman buni. Voy xudo. Bir nimani tushirib olmasam videolarim o'tmaydi. Mana o'zini ko'zimni tepasiga oq qilib oldim. Endi bo'lsa buni ustidan oq ten surish kerak. Qizlar, men bitta video chiqardim sizlarga, ko'rgan dramalarimni 1-10gacha baholaymiz degan video chiqardim. O'sha videoni ikkinchi qismini olgim kelyapti. Nima deysizlar, olaymi sizlarga qiziqmi? Ya'ni ko'rgan dramalarimni ozgincha qisqa sharhlab beraman-da, keyin ularni 1-10gacha baholayman. Va sizlar ham agar u dramalarni ko'rgan bo'lsanglar, kommentariyada o'zingizlarning fikringizni qoldirasizlar. To'g'rimi? Nima deb o'ylaysizlar?
kecha aytgancha men umumiy hisobda nechta drama ko'rganimni yozib chiqdim, hozirga ko'rsaman. Umumiy hisobda emas, endi bilmayman, esimga kelganlarini yozdim-da mana. Umumiy hisobda 43 ta drama ko'rgan ekanman, qaranglar. 43 ta drama ko'rgan ekanman va bularni men atiga 10 tasini sizlarga video qilib qo'yganman. Bir dongacha baholab. Bu yerda qaranglar, 43 ta drama o'zi bo'ladimi? Hozir yangi drama chiqyapti-yu, Fang Inyob o'ynagan. O'sha dramani ko'rgim kelyapti keyin. Senga atalgan orzumi, xullas, o'shaqa drama chiqdi. O'sha dramani ko'raman yaqinda. Sizlarga ham aytib beraman keyin. Xo'p qizlar, makiyajga qaytamiz. Вообще drama bo'lib ketdi. Xo'p, makiyajga keladigan bo'lsak, hozir men ko'zimni anaqa qilib oldim. Hali yaltiroq surganim yo'q. Endi strelka chizib olaman. Undan keyin bo'lsa yaltiroq suramiz. Strelkani mana bu podvodkamga chizaman. Mana bu podvodkamga chizaman. Bu ko'zimga chizish o'zi qiyinroqda. Nimaga o'zim men bu ko'zimni tanladim? Bunisini qilsam bo'lmasmidi? Bittada idealniy strelka. Yana kimda bor shunaqa mahorat? Qani yozinglar-chi. Oldin bitta ingliz tili ustozim bo'lardi. Strelkasi shunaqa idealniy chiqardi. Men umuman strelka chizish bilmasdim u paytda. Endi faqat tush surib yurgan, pudra surib yurgan paytlarimda o'sha ustozimning strelkasiga rosa havasim kelardi. Qanaqa qilib chizasiz deb so'ragim kelardi, lekin u paytda men umuman odamlar bilan uncha yaxshi chiqishmasdim. Yaxshi chiqisha olmasdim, ko'p gaplashmasdim, o'shaning uchun ham so'ramaganman. Lekin qaranglar, o'zim hozirgi paytda shunaqa boshqalarning havasini keltiradigan darajada chiroyli qilib strelka chizishni bilaman. Bu makiyajimizda sal kattaroq strelka chizishimiz kerak, chunki sal bilinib turishi kerak-da. Bo't qizlar, ko'zimni old qismini ham bo'yab oldim. Endi bo'lsa yaltiroq qo'shamiz bu makiyajimizga va tush suramiz. Men butunga xolam qo'shib qo'ydim. Eng yaxshi ko'rgan mashtumda tagida o'zi xolim bor haqiqatda. Menimcha chiroyli chiqdi, to'g'rimi? Nima bolo, hamma narsani bugungi videoda hamma narsani tushib ketaveryapti yerga. O'zimizdan tagiga ten surmadik, o'shani ham surib olaylik, to'xtaylik. Jigarrang rangda olamiz va ko'zimizni bundoq qilib, mana bu joyiga ten suramiz. Va mana bu tagiga. Endi bo'lsa yaltiroq qo'shamiz. Men bu tenimdagi men bu yaltiroqni qo'shmoqchiman. Bilaman, qoqog'i singan, to'kilgan hech balo qilmaydi, zato bor. Tavba, tavba. Yurib ketsin. Hozir shu gapimni yaxshi ko'rasizlar. O'zim bilmagan holatda gapirib qo'yaman deb shu so'zni. O'zimni tagiga va ustidan mana bu qismiga yaltiroq qo'shamiz endi. Endi bu yaltiroq sal menga kamlik qilyapti. Shuning uchun men bu tenimdagi to'qroq yaltiroq qo'shdim kelyapti o'zimcha. Nima deb o'ylaysizlar? Menimcha normal, uncha bilingani ham yo'q, to'g'rimi qizlar? Chiroyli bo'ldi lekin. Vot. Endi bo'lsa tush suramiz. Menimcha keyin bu yog'ini o'chirib tashlaymiz va tugaydi bizning makiyajimiz ham. Xo'p qizlar, yuzimizga ozgincha highlighter bilan rumyana qo'shishimiz kerak edi. Rumyanani sal pushtroq bo'lgani uchun, hozir tagidan suyuq rumyana surmaganim uchun quruq men bu tenimdagi anaqani suraman. Ozgincha. Bilinishi shart emas. Burnimizga ham surib olamiz. Qaranglar. Chiroyli bo'ldi. Endi highlighter bo'lsa, men kesib chiqqanda surib olaman. Burnimga makiyajimiz tayyor. Hozir bo'lsa ko'zimizga kiprigimizning bo'yimizni, undan keyin bo'lsa labimizning bo'yimizni bu yog'ini artib, strelka, podvodka bilan chizib olsak bo'ldi. Kiprigimni men bu oynaga qarab hozir tezda bo'yib olaman qizlar. O'zi bu yangi tushimmi, eski tushimni olyapman-ku. Ikkita bir xil tushim bor-ku. Bular bittasi yangi, bittasi eski. O'shanga eskisini olaman. Makiyaj qiladiganlar bilishadi, что makiyajda eng muhimi bu kifri. Kipriksiz makiyaj to'liq makiyaj bo'lmaydi, qizlar. Hech qachon kipriksiz makiyaj to'liq makiyaj bo'lmaydi. Qaranglar, qanchalik yuzimni ochib, gapiraman deb qo'limdagi narsalar ham tushib ketyapti. Oxirigacha surib oling. Navbat qizlar. Hozir men labimni bo'yab bo'lganimdan keyin yana bir sloy suraman. O'zimcha qotvosim bu. Ungacha bo'lsa labimni bo'yimiz, labimni hozir ko'ramiz nima deb bo'yashni. Men qalamga bo'yagim kelyapti bugun. O'zini bilasizlar, o'zini qalamga bo'yaymiz.
koreyskiyroq effekt olish kerak. Voy, nima bu? Ana yapon xonimlariga o'xshab qoldi-yu tabim. Ha, normal. Men labi kontur qilib bo'yashni yomon ko'raman. Unchalik yoqtirmayman. O'shangina labga kontur qilib bo'yamayman ko'pincha. Ichiga bo'yayman ko'proq. Manimcha normal. Endi bo'lsa buyog'ini tonimizdan o'chirib olamiz, buyog'idagi tonimni. Hozir o'chirib kelaman. Вот qizlar, men hozir o'chirib keldim, lekin kamerada hech balo bilinayotgani yo'q. O'shaning uchun hozir sizlarga nima qilishimni ko'rsataman. Birinchi bo'lib turib, qora anaqa liniyasini chizib olay, keyin sizlarga nima qilishimni ko'rsataman. Xo'p, liniyasini o'chirgan joyimdan chizib olaman. Kamerada hech balo bilinmayapti-da, nima qilay qizlar? Yoz qizlar chizib oldim. Chiroyli chiqdi. Menga yoqdi masalan. Endi burnimizdan o'rtasidan ham mundoq chiziq o'tkazishimiz kerak. Men bitta rasmni ko'rib keldim. Bo'ldi qizlar, men ko'rib keldim. Короче, hozir mana bu yerdan mundoq o'tkazishimiz kerak. Ko'zga ham ozgincha o'tgan ekan, keyin pastga ketgan ekan. Mana bu yerdan ham ozgincha chiqqan ekan, mana bu yerdan ham ozgincha chiqqan ekan, peshonadan ozgincha chiqqan ekan. Hozir birinchi chekkadan hammasini qilamiz endi. Yo-moyo. Podvodkam tez qotib qolyapti-da. Oyna ochiq, bu tarafimda ventilyator yonib turibdi, isib ketganim uchun. Shuning uchun tez qotib qolyapti. Shuning uchun tush bilan qilaman. Вот qizlar, dahshat chiqdi, menga bo'ldi. Bo'ldi. Hozir yana mana shu podvodkani tekkizsam buzib qo'yaman bu makiyajni. Shuning uchun ham ana shunisi zo'r chiqdi. Endi bo'lsa hozir nima qilamiz? Yuzimni qoraytirib olishimiz kerak. Ya'ni rasmdagiga o'xshagan bu yog'i oppoq, bu yog'i qop-qora-ku. Shuning uchun bu yog'ini qoraytirib olishimiz kerak. Men hozir polni o'chirib keldim tonni, shunda ham ketmadi. Ketmadi emas, yuzim oqlik qilyapti. O'shaning uchun hozir sizlar bilan kanalkaga, kanalkani birorta mana idishga qilamiz-da. Idishga chiqaramiz ikkinchi kanalkani. Va bunga jigarrang teng qo'shamiz. Shunda bizada qora ton paydo bo'ladi. O'xtay. Bo'ldi. Maksimal darajada qora ton bo'ldi. Endi buni yuzga surtib olishimiz kerak. Kuku qoldi. Yo-moyo, qizlar qanaqa rang bu? Liq. Shu g'alati rang bo'lib qoldi. Siyoh rang bo'lib qoldi qanaqadir. O'zincha o'chiraylikchi. Podvodka shuncha surgan, podvodka o'chib ketdi. Shartmidi Noila? Kerakmi desam? Nima qilardim o'zimga ish ko'paytirib? Mayli, bo'ldi. Bo'ldi. Men boshqa chizmayman. To'g'ri, bu tarafim juda ham g'alati rang bo'lib qoldi, lekin menimcha yaxshi chiqdi makiyajim. Sochimni yig'ganim yaxshi bo'ldi. Вот qizlar, meni makiyajim tayyor. Makiyajim qanchalik sizlar ko'rsatgan, sizlar so'ragan makiyajga o'xshaganini kommentariyada yozib ketinglar va birdongacha baholab, keyingi videoda bu makiyajni qilib ko'raymi, bu makiyajni qilib ko'raymi yoki bu makiyajni qilib ko'raymi. Kommentariyada yozib ketinglar. Hammalarga videoni ko'rganingiz uchun rahmat. Обязательно menga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yishim esingizdan chiqmasin. Hammaga xayr.